Assalomu alaykum. Barcha bizni kuzatib turganlarga xudo xolasa arzon mol boqish uchun hozirgi kunda eng kerakli bo'layotgan tarabelkalarimiz 4 kilodi 3 ming oborotdan mis admotkalik, alyumin admotkalik bo'ladi. Narxlari 2.800 mingdan boshlab 3.5 million so'mgacha bo'ladi. Alyumin admotkalik, mis admotkalik. Pushkali variantida so'raganlarga pushkalik bo'ladi. Xo'p, hampalik so'rayotganlarga hampalik. Hammasi hozirgi kunda ko'pchilik bo'lyapti. G'ildirakliklari ham bor. G'ildirakli so'raganlarga bugun 18-may 2025-yil. Hop, hafta kuniga bozor kuni bugun yakshanba. Universal tarabelkalarimizni hop eng asosiy turba ishlatamiz. Pichoqlik xavfsizlik darajasi uchun hamma tarabelkalarimizda shu pichoq turadigan qismi shunaqangi qanasitingalik turbaga bo'ladi. Xudo xolasa xavfsizlik uchun. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tuman. Universal tarabelkalarda xudo xolasa 3 yildan beri ishlab chiqaramiz. Kimga shunaqangi universal tarabelkalarimizni kerak bo'lsa, pastga telefon bilan yozib qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqasizlar. Qolgan ma'lumotlarni ham beramiz. Hammasi shunaqangi qanasitingalik turbaga bo'ladi. Sifat eng birinchi o'rinda sifat bo'lish kerak. Xavfsizlik uchun. Har bitta tarabelkamiz shunaqangi qalin materialli bo'ladi. Hop, hozirgi kunda 2.5 million, 2.600 ming har xil tarabelkalar bor, lekin ayniqsa shu joydagi materiali yupqa bo'ladi. Asosan shuni hisobiga keyin pichoqlari yupqa materialiga tayyorlangan bo'ladi. Bizda endi asosan qalin stenkalik 1 santimetrlik listga qilingan pichoqlarimiz bor. Keyin mahaviyga qilinadi asosiy tarabelkalarimizniki. Kimga shunaqangi tarabelkalarimiz ma'lumoti qiziq bo'lsa, kommentariyaga o'z fikrlarini yozishlari mumkin. Bo'lmasa bemalol telefon qilib ma'lumotlarni olishlari mumkin. Bu yoqda tayyor tarabelkalarimiz